Yig'ishtir bu she'rlarni. Bo'ldi qil, deb aytuvmidim. Ey, qachon gapga kirasan? Qachon birga o'qiysan? Ha, o'zim ataylab qilibmanmi? Xudo beradi, bu so'zni yozaman. Doim shunday qilasiz. Ey, bu aql gaplaringga borib, bolalaringga qil. Baraka topkur, atrof olamga bir qara. Kitob, she'r, hayot bunaqa aqlli gaplardan iborat emas. Pul kerak, hozirgi zamonda pul kerak hammaga. Kitob o'qishni nimasi yomon? Senga bir gap aytib odam yuzi yorug' bo'ladimi bundan keyin foydasi bo'lsa. Ey, o'qimagin. Allohim, nega bunday? Qachon ayol tushuntira oladi? Jimman. Ovozimni eshitmas birov. Sukunatga cho'kar qorong'u xona, xira yoniq chiroq mung'aygan devor va unga munosib bir ruh, bir tana. Jimman, sovuq asrlarning ojiz asiri. Zanjirband bilakda zangladi kishan, go'yoki qamalman ming yildan beri shu zulmat ostona, shu zulmat vatan. Jimman, na tunni, na tongni alqayman, faqat nafaslar bor yerdan ko'k qadar, yurak tovushiga jo'r bo'lgan aro hayqiriq sachraydi qorachiqlardan. Jimman, haqning toleyimga bitgan kechmishi, men bilan qaridi bu o'y, bu jazo, og'riqlar qonimga ketgan qorishib, jahannam shu yerda ichimda go'yo. Jimman, jimman, bu yashashni ne deb atayin? Axir tegramdagi senmasmi Xudo? Dod deb, dod deb haqiqatni so'zlagan sayin, yo Rab, ovozimni eshitmas birov. Jimman.